Dinimiz shaxsni o'ziga ham adolatli bo'lishlikka buyurish bilan bir qatorda jamiyatga ham shu narsani aytadi. Bir kichkina tashkilotni rahbarimisiz, adolat bo'lishga targ'ib qiladi. Hatto oila boshlig'imisiz, er sifatida oilada qo'l ostizliklarga nisbatan adolat va zulmdan yiroq bo'lishga da'vat qiladi. Ana shunda o'sha xonadonda Allohning fayzi, barakoti bo'ladi. Taassufki, aksariyati musulmonlardan iborat bo'lgan diyorimizda firibgarlik, o'zgalar molini nohaq yeyish kabi ota-bobolarimiz qattiq hazar qilgan gunohlar ro'y berib turibdi. Holbuki dinimizda birovning molini aldov, firibgarlik, chuv tushirish yo'li bilan o'zlashtirishdan da kattaroq gunoh yo'q. Qur'oni Karimda bu haqda shunday bayon qilinadi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون صدق الله العظيم مال و بايلكلارينجزنا ورتالارينجزدا باطل يوللار بلان يمنجز شونينگدك Bila turib odamlarning haqlaridan bir qismini gunoh yo'l bilan yeyish maqsadida uni hukm chiqaruvchilarga havola etmangiz deydi. Qanday qilib bir-birimizning mol-mulkimizni, boyliklarimizni yeyish mumkin desa, siz ustasiz, duradgorsiz, uy quruvchisiz, farqi yo'q. Bir insonni talabiga ko'ra uy qurib berdingiz, duradgor bo'lsangiz eshik yasab berdingiz, rom yasab berdingiz, sizga haq to'laydi. Ishingiz evaziga Shifokorsiz, shifokor sifatida sizni oldingizga bir bemor keldi. Siz uni davolaganingiz uchun sizga haq beradi. O'qituvchisiz, muallimsiz, qo'lingiz ostida talabalaringiz, o'quvchilaringiz bor, ularni o'qitasiz. Demak, ta'lim berganingiz uchun haq beradi. Mana shu bir insonni ikkinchi bir inson molidan yeyish deb tushuniladi. Mana shu yo'llarni barchasida o'qituvchi ekan, aldamasdan dars berib haqqini yesin. Quruvchi ekan, quruvchida aldamasdan qurib bersin, undan olgan boyligini, haqni halol qilib yesin degan bir shart bor. Bugun quruvchilikda ham juda katta aldovlar bor. Egasi bilmaydi, bilmay qoladi deydi-yu, egasini egasi bilib turganini his qilmaydi. Buni e'tiqod deydi. Bir misol keltiraman. Men o'zim ham bilmas ekanman, menga bir inson aytgandan keyin hayratda qoldim. Oddiy bir g'ish sotuvchi Ba'zilar hammasimiz sonini aytadi. Mashinada deydi 2200 ta, 2500 ta yoki 3000 ta g'ish bor deydi. To'lla turadi. Vaholanki uni orasini bo'sh qilib qo'yar ekan. Qaysi g'ish oladigan inson zildan yoki bir mashindan tushirgan g'ish sanaydi doni qo'li bilan? Hech kim sanamaydi. Kim 2000 ta, 3000 ta g'ishni sanaydi? Sanamaydi. Lekin bu yerda qizig'i har bir ta g'ish uchun u pul oladi. G'ish olayotgan zavodga borib, ortib berayotgan bolalarga alohida pul berar ekan. Endi o'sha pulni chiqazish uchun g'ish olayotgan insondan o'ziga ham manfaat topish uchun bir necha yuz g'ishni sonini qo'shib yuborib, aldov bilan g'ish qilib tashlab ketaverar ekan. Bu aldov bu. Xiyonat, birovni haqqi bu. U bilmas, lekin albatta Alloh bilib turibdi. Ana shu ma'noda Alloh taolo bandalarga aytayaptiki, ey bandalarim, Bir-biringlarni, molinglarni, boyliklaringni almashganinglarda, yeganinglarda adolat bilan yeyinglar, botil, ya'ni harom yo'l bilan yemanglar deb bayon qilyapti.